Elektropilani eng arzon narxi qancha deb o'ylaysizlar? Agar отдельно oladigan bo'lsanglar, taxminan hozir bitta elektropilani 500 ming so'mga olsanglar kerak. Bunaqa katta batareykasi bilan. Indikatori ham qaranglar, yonida joylashtirilgan yangicha batareyka bilan. Fotozor tepasidan moy soladigan joyi ham bor. Ko'pchiliginiki moyi yo'q. Shuning uchun qiynalasizlar. Sep ketib qoladi, shina ketib qoladi. O'shanga eng qizig'i hech qanaqa ключsiz. Mana qo'linglar bilan ochasizlar, qo'linglar bilan qotirasiz. Yuradi. Bundan tashqari batareykani oldinglar. Misol uchun bolgarkasi ham bor mana. 5 shotchni bolgarka. Bolgarkani отдельно o'zi ham $50 atrofida. Eng pasti, o'rtacha, endi mana. Misol uchun oldinglar, misol uchun shurpayortga qo'ydinglar. Shurpayortdan 5 shotchni, оборотini qaranglar. Blok funksiya ham bor ana. Misol uchun mana. Bu bolgarkaga ketadi. Mazamni mana shu komplektorning narxi 1.150 ming so'm chiqqan. Hozirgi narxi 899 ming so'm. Mana bu nasatkalar komplektida chiqadi. Mana perchatkilari bilan. Upakovka ko'rinishi xuddi mana bunaqa bo'ladi. Qaranglar, uylarga, qo'linglarga xuddi mana shunaqa yetadi. Hammasi 5 shotchni bemalol suvga ham tiqib ishlatsanglar bo'ladi. Suvga ham tiqib ko'ramiz ham mana shu. Ketib suvga ham tiqib ko'ramiz. Ketib uzmamaydi. Endi shunaq. Bu bilan kelamiz. Yo'qda shunaq kel. Baqib qo'yammi buni? Mana o'ylanmasdan kezadi. Mana chirib ketgan taxtaga tegadi. Mazami. Oxirida ham xuddi shunaqa yuvish kerak bo'lsa, o'zingizlarga yuvish kerak emas. Tayyorasiz bo'ladi. Tayyorda. Top toza bo'ladi. Endi bitta moylab, akkuratli joylashtirib qo'ysak bo'ldi kelishga. Bilinmadi ham hech narsa kesilganini qaranglar, top toza o'zi. Zo'r. Bundan ortiq qanaqa elektropila bo'lishi mumkin? Beauty'dan mana shunaqa o'lmas apparatlarni eng arzon narxda olishingiz mumkin. Tezroq kelamizda, chegirmalarning soni chegaralangan.